Angliya parlamenti Xitoyning Uyg'urlarni majburiy emgakka silishi sababli Sharqi Turkistondan keladigan sayyiya sog'lomlik mahsulotlarga cheklama qo'yadigan bir qonun loyihasiga qarab chiqmoqchi bo'lgan. Xabar qilinishicha, Angliya parlamentining Avam palatasi oldimizgi hafta asosiy qonundagi zamonaviy qulluqqa doir belgilanmalarga tuzatish kirgizib, Xitoyning kishilik huquq dafsandichiligi sababli Sharqi Turkistondan tibbiy material eksport qilishni cheklaydigan bir loyihani muzokara qiladi ekan. Xitoyning Sharqi Turkistondagi majburiy emgakni o'z ichiga olgan irqiy qirg'inchiligi tanqidga uchirmoqda. Xitoydagi qonun chiqarish organi sifatida xizmat qiladigan Xalq qurultiyi doimiy komiteti Xalqaro emgak tashkilotining majburiy emgakni cheklash ahdnomasini tasdiqladi. Yaqinqi yillarda buyon Xitoyning Sharqi Turkistondagi Uyg'ur va boshqa musulmon millatlarning kimligi va madaniyatiga qaratgan dafsandichiligi xalqaro jamiyatning tanqidiga uchirdi. Xitoy doiralari atalmish kasbiy tarbiyalash markazlari nomida qurgan yig'ilish lagerlariga millionlagan Uyg'urlarni qamagan bo'lib, ularning majburiy emgakka silinayotganligi haqida dokladlar e'lon qilindi. Uyg'urlar Avstriyaning poytaxti Viyanada Sharqi Turkistonda ro'z dushmanlik qilindi temasida iftor programmasi o'tkazdi. Avstriya Uyg'ur birlashmasi uyushtirgan iftor programmasiga bu yerda yashaydigan Uyg'urlardan boshqa yana nurg'un mehmonlar qatnashdi. Dünya Uyg'ur qurultiyining raisi To'lqin Aysa faoliyatda qilgan so'zida Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan 70 yildan oshgan zulm qilmishlarini tushuntirdi. U mundaq dedi: Yaqinqi yillardan buyon Beijing hukumatining Sharqi Turkistondagi qilmishlari bir qism g'arb davlatlarining parlamentlarida irqiy qirg'inchilik deb qaraldi. Amerika Moliya ministri Janet Yellen Bloomberg agentligining ziyoratini qabul qilganda iqtisodiy kun tartibga baho berdi. Yellen Xitoy bilan bo'lgan munosabat haqida mundaq dedi: Qulbaqanligini kontrol qilish uchun biz Xitoy bilan bo'lgan savdo strategiyamizni astoydillik bilan qayta tekshiryapmiz. Trump davridagi tamojna bojlarini tushirish o'ylanib beqishga arziydi. Xitoydagi eng chong shaharlarning biri va muhim savdo markazi bo'lgan Shanxayda bir necha hafta davomlashgan karantin yuqumlanuvchilar sonining ozlab ketishiga qaramay davomli changmoqda. Shahardagi kishini hayron qoldiradigan suratlar vaziyatning yomonligini oshkorladi. Ijtimoiy aloqa sipsi Weibo'da tarqalgan bemorlar bilan to'lgan ishxonalarning suratlari nihoyatda tezla davlatning kun tartibiga aylandi. Bu Tog' rayonida tarqalganligi bayon qilingan suratlarda ishxonalarga kasal karavati va davolash uskunalarining saqlanganligi ko'rsatildi. Rossiya Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov Ukraina bilan Rossiya o'rtasida urush to'xtatish suhbatining to'xtab qolganligini aytdi. Rossiya Tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov Moskvada Qozog'istonning muavin bosh ministri va Tashqi ishlar ministri Muxtar Teloberdi bilan ko'rishgandan keyin o'tkazilgan birlashma axborot e'lon qilish yig'inida Ukraina haqida to'xtaldi.